cho'ntagidan ikkita sovuq qurol pichog'i bor edi ekan. Pichoqni olib turib otganda mana devorni mana joyiga tegib turib pichoq mana yerga kelib tushdi. Voqea aynan travmologiya bo'limida sodir bo'lgan. O'sha kuni bemor bu yerga o'ta og'ir ahvolda turmush o'rtog'idan kaltak kelgan holatda olib kelingan. Shunda shifokorlar zudlik bilan ichki ishlar organlariga xabar bergan. Bundan g'azablangan bemorning akasi shifokorlarga oldidagi pichoq bilan o'qtalgan va ikki martalab otib yuborgan. Shifokorlarga hech qanday jarohat yetgani yo'q, lekin bemorlardan biriga pichoq tegib ketgan. 29 fevral kuni tungi navbatchilik qismimizda bir bemor kelgan. Ayoli xo'jayini urganligi sababli kelib, shu meni xo'jayinim urdi deb murojaat qilib kelganda, vrachlarimiz ro'yxatga olib, ichki ishlar xodimlariga kriminal berib qo'yishgan. Kriminal holatni aniqlash maqsadida uni ukasi kelib turib, "Senlar vrach bo'lib turib, nimaga militsiyalarga aralashtirishasan bizni? Men o'zim javob berardim, o'zim kelishib olardim" deb turib, doktorimiz, vrachimizga haqorat so'zlar bilan so'kinib tashab turib, vrachimiz haqorat so'zlar bilan "gapirma onamni" deganda "nima deysan" deb turib, qo'li cho'ntagidan ikkita sovuq qurol pichog'i bor edi ekan. Pichoqni olib turib otganda mana devorni mana joyiga tegib turib, pichoq mana yerga kelib tushdi. U paytda biz bemorni rentgen tekshiruviga olib o'tib ketganmiz. Yugurib keldik, kelganimizda opasi ham birla yonimda edi. Opasini oyog'iga pichoq tizzasiga tegib turib yerga tushdi. Opasi darhol qo'liga pichoqni olib turib tashqariga chiqib ketdi. Ukasi yetalashib 3-4 odamlar kelib yetalashib vrachni olib chiqib ketishdi. Vrachni shok holatiga tushib qoldi. Vrachga yordam ko'rsatishdi. Shunday tashqariga olib chiqqan paytimizda ichki ishlar xodimlari, qurilish xizmatidagilar kelishib yordam ko'rsatishdi. Vrach hech qanday tan jarohati yetgani yo'q. Yo'q, tan jarohati yetkazgani pichoqni otganda o'zini opasini tizzasiga kelib tushdi. Unda ham hech kimga murojaat qilmadi u qiz, darhol pichoqni olib tashqariga chiqib ketdi. Hozir vrach nima deyapti endi? Vrach endi hozir ishlagisi kelmasdan ariza yozdi. Hozir ishlamayman. Men oilamga tinch, sog'-salomat borishimni xohlayman. Men bolalarimga keyinchalik bir nogiron bo'lib, bo'lmasam bir holatiga olib kelishni xohlamayman. Men 10 yil, 15 yil o'qib, oliy ma'lumotli bo'lib turib, men ertaga shu yerdan arzimagan nimasi kasallar deb kasal bir nogiron bo'lib qolishni xohlamayman deb ariza yozdi. Hozir ishdan bo'shayman deb. Holat endi bunda ko'proq kimligidan bilmadik, lekin dori darmonlarimiz hammasi bansamizda shoshilinchda hammasi bepul ta'minlangan, 100% dori darmonlar bilan ta'minlangan bor hamma dori darmon. Malakali doktorlarimiz ishlashyapti. Hamma yer joyimiz, hamma narsamiz tayyor biz kelgan kasallarga. Bilmayman, odamlar nima sabab, nima yetishmayapti bilmadik-ku. Kelganda hammasi yaxshi gap, lekin bemorlardan ko'ra orqasidan keluvchilarni, orqasidan birla yetalashib kelgan odamlar, o'zlarini yaqinlari kelib chiqarlayapti ko'proq. Bemorlardan emas, kelgan orqasidan kelgan yaqinlardan kelib chiqilyapti shunaqa janjallar. Haligi u rengillar manaqa shoshilinchda bu yerga hamma shoshilinchda kasallar keladi, rengillar vaqti kelsa o'chirib bo'lib qoladi, bir ikkita kelgan og'ir holatda kelib qolsa shunda yurib keluvchilarni orqasidan kelganlar to'palon qiladi. Biznikini olib kir, biznikini olib kir. Shunday ko'proq rengindan talash olib ketadi. O'chib talashib, shundan kelib chiqiladi. Orqasidan kelganlarga olib kirishinga ko'rishmayapsan, olib ko'ryapti. Bu bitta kasal bemorni tikiyek, boshini jarohatini yuvayotgan bo'lsa, men uni qo'yib, menikini qilasan deb shunaqa darajada urushib ketishadi-da. Hozirda olib kelingan bemorda ahvoli qanaqa? Hozirda bo'lim olib kelgan bemorda holati yaxshi, jag' sohasida sinig'i bor deyishdi. Yo birinchi yordam ko'rsatishib, nervi xirurgiya bo'limiga yotqizildi. Ichki ishlar xodimlari kelib o'rgandi. Ichki ishlar xodimlari kelishdi, qurilishda kelishib, o'rganishyapti hozirda. Ha, men ham aytgan savollaringizga javob beraman. Masalan, mendan olaman desanglar, haligi mutaxassislar jalb qilish bo'yicha Men ovoz aka. Siz tarqatgansiz. Yo'q, kim aytdi? Chunki kamerada bo'lgan, hozir endi shunaqa deyishdi. Kim boshladi? Uni faqatgina bo'lim mudirigina kuzatadi. Yo'q, uni faqatgina direktor kuzatadi, glavvrach kuzatadi. Men uni kim tarqatgan, men bexabarman, uni birinchi eshitishim bu gapingizni. Eshitib qursam ketdim hozir. Endi hali men yordam berib turib, sizlarga endi bunga gaplarlamay yashaman ekan deyapman. Yo'q, unaqa demoqchi emas. Sizni mashinaga olib kelmoqchi emas. Yo'q, menga emas, Ulug'bek degan bolaga. Bir maqsadimiz kelishdamasiz. Sizlarni himoya qilish. Men uni tushunib turibman.
Men nima qarang do'stim, meni gapirishim uchun meni rahbarim ruxsat etish kerak. Mani ustimda bittasi kelib turibdi hali hozir boshlig'im. Bilib turibdi. Men hozir bir gap desam sizlar ketasizlar. Rahbariyatga chiqdi. Ha meni? Hozir sizga sen tarqatding dedim-ku, yana fotoga. Yo'q, bizga shunaqa ma'lumot berishdi. Yo'q, bekalarni 500 ga. Endi bunga munosabat nima deyish mumkin? Berekelarda hamma agressiv holatda, stress holatda deydi. Endi nechta xonalarga kiryapti, mana doktor stressda bo'lmaydimi? U kungi holati endi hamma har xil ma'lumot beryapti. Lekin u bo'lgan voqeaga nima deyishim mumkin? Bu voqea alamini olish doktordan, doktordan alamini olish sifatida deb ko'raman. Buni o'rganib chiqilsa ham bo'ladi. Bu qachon hal bo'ladi? Endi bu intervyu olish bilan ham o'zi bo'lmaydi-da. Buni jabrlanuvchilarni olib kelib sud zaliga aybdorni olib kelish kerak. Aslida hamma kamera bormi? Nima bor? Ikkovidan ham olinsa keyin chiqadi. Haqiqat. Bundan alohida, bundan alohida qilsa hamma o'zini oqlab oladi. Xo'jayinidan kelgan. Keyin sizlar ichki ishlarga bergansizlar. Eshikdan kirib nima bo'ldi desa, er urdi deyishdi. Keyin ichkari gap kelgandan keyin, u bola kelgandan keyin er urdi deyishdi. Desam, men o'zim gaplashib olaman dedi. Keyin chiqib olib, kiming berishdi? Melisaga beryapti dedi o'zini bitta opasi, katta opasi. Keyin kiming berishdi deb ma'ruf urush o'qib ketdi. Kelib turib, sizlar vrach bo'lib turib, nimaga melisalarga aralashtirishasan bizni? Men o'zim javob berardim, o'zim kelishib olardim deb turib, doktorimiz, vrachimizga haqorat so'zlar bilan so'kinib tashab turib, vrachimiz haqorat so'zlar bilan gapirma onamni deganda, nima deysan deb turib, qo'li cho'ntagidan ikkita sovuq qurol pichog'i bor edi ekan, pichoqni olib turib otganda, mana deb oldi, mana joyiga tegib turib, pichoq mana yerga kelib tushdi. U paytda biz bemorni rengin tekshiruvga olib o'tib ketganmiz. Yugurib keldik, kelganimizda opasi ham birla yonimda edi. Opasini oyog'iga pichoq tizzasiga tegib turib yerga tushdi. Opasi darhol qo'liga pichoqni olib turib tashqariga chiqib ketdi, ukasi yetalashib. 3-4 ta odamlar kelib, yetalashib turardi. Artib ketishdi, vrachga shu holatiga tushib qoldi. Vrachga yordam ko'rsatishdi. Shunday tashqariga chiqib chiqqan paytimizda ichki ishlar xodimlari qurilish xizmatidagilar kelishib yordam ko'rsatishdi.